Mikado firmani o'zlari ham dim zo'r, dim ideal narsalarni chiqaradi. Mikado ishlatganda mazza ishlatasizlar o'zlari. Bu o'sha классический lar, перчатка lar. Bunday souslar, pizzani souslari yana har xil souslar bular вообще mazali. Именно еще Mottiniki dim zo'r, ishlatsangizlar, deb ishlatasizlar. Pizzalarni so'yib yesangizlar, pishirishdan oldin сыр ni yana bir qator сыр berib, ustuna сыр qo'yib, колбаска larni qo'yib turib etsangizlar, dim zo'r bo'lib chiqadi. Bu yerda yana hamma narsalar, хрен, горчица, hammasi bor. Har xil bor. Hozir еще Heinz'ni narsa bilan dim sevishib yuribman. Lekin горчица ham aytaman. Maxeyevni vajlari zo'rda. Haqiqatdan Maxeyev narsalarni ishlatmagan dim yaxshi. Narsa buzilmaydigan brendlardan biri. Sifati buzilmaydigan brendlardan biri. Именно shu bir dona tuxumlar, mayonezlarni olsangizlar, mayonez olgan vaqtlaringizda hamma qotib zo'r bo'lib chiqadi salatlaringiz.